أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع وي مسلمانlar sizlarni agar jumaga chaqirsalar xub deyinglar xub deb kelinglar men savdoda edim falon narsani olib kelyotdim yong'oq qo'yotdim yer so'rayotdim demanglar sizga nima yaxshiligini Alloh biladi Zalikum khayrul lakum in kuntum ta'lamun. Masjidga kelishligingiz agar bilsangiz sizga yaxshi. Va idza qudiyatis solatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Namozni o'qib olgandan keyin kelin qilavering. Allohning fazlini so'rang. Namoz masjiddan chiqasiz-ku. Hozir jumani o'qiysiz-a? Masjiddan chiqib turib, ey Robbim Menga dunyoyimga fazl ber. Rizqimni keng qil deb duo qiling ijobat bo'ladi. Bu to'g'risida oyat ham bor, hadis ham bor. Alloh taolo tirishchiligimdan qolib ketmay, rizqim kamayib qolmasin deb jumaga kelmay qo'ymanglar. Men bilaman sizlarga yaxshiligini. Chiqib turib mendan shuni so'rab chiqib ketinglar, keyin bilasizlar deydi. Hamma birodarlaringa aytinglar shu gapni. Jumaga kelmay qo'ymasin boy bo'ladi. Mo'minning ishi ajoyibda deydilar Rasululloh. Mo'minning ishi ajoyib. Boshiga musibat yetsa ham, boshiga ne'mat yetsa ham unga yaxshi. Voy qanday? Boshqada hech kimda ko'rinmaydi deydilar Rasululloh. Boshiga musibat yetsa, sabr qiladi. Savob oladi. Ne'mat kelsa shukr qiladi, savob oladi. Boshqada yo'q shu narsa deydilar. Zo'ra? Sabr qiladi, savob oladi, shukr qiladi, savob oladi. Sabr qilishi ikki xil bo'lar ekan. Biri gapirib sabr qilar ekan, biri gapirmay sabr qilar ekan. Gapirib sabr qilish deb nima aytadi? Bir kishining boshiga musibat yetdi. U aytsa-ki Obbo, mashaqa bo'lib qoldi-da. Mo'naqa bo'lib shu qo'lim og'riyapti-da. Menga aytadi bir kishi qo'lim og'riyapti deydi. Men tabib emasman-ku. Qo'lini og'riyotganini, qonnini og'riyotganini faqat tabibga aytar ekan. Shikoyat uchun emas, tabibga yordam berish uchun. Ha, gapirib sabr qilish nima desa, istig'for aytar ekan. Astag'firulloh, Robbim meni kechir. Qonnim og'riyapti, bir gunohim sabab shekilli, meni kechir derkan. Bu gapirishlik. Gapirmasa indamasgan. Boshingizga kelgan musibatni birovga aytsangiz, u xursand bo'ladi xolos, sizga yordam qilmaydi. Shukr qilish qanday bo'ladi? Alloh sizga bir ne'mat berdi. Shukr qanday bo'ladi? Siz bu narsani yaxshilikka ishlating. Mol-u dunyo berdi, o'zingizga ishlating. Ota-onangizga ishlating, ahlingizga ishlating. Va Alloh taolo palon joyga ber degan bo'lsa, o'sha yerga bering.